Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, tinchmi? Mana qum ortish bugun. Mana yoshlikda Ha, yoshlikda eslab deydi-ku. Qamdirg'oy jo'yasi. Bugun qum ortishni boshladik. Mana abedlarga yaqin o'sha aytishdi bizga bir reys qum kerak deb. Endi ortamiz. Endi bekorchilikdan 1-2 so'm qilsa yomonmi? Ertalab kechgacha uyda o'tirsangiz ham, ko'chada ertalab kechgacha tursangiz ham birov 1 so'm pul bermaydi. Lekin ishlasangiz pul bo'ladi. Pul beriladi. Mana shu yerda juda ko'p qum chiqyapti. Mana shu yerda qum olamiz. Hozir zilga aytganmiz, hozir keladi. Shunaqa gaplar. Mana bizni o'rtog'imiz qaranglar, yoshlikda eslab nima qilyapti mana. Qamdirg'oy jo'yasi. Qamdirg'oy uyasi qilyapti. Kimda shunaqa voqealar bo'lgan mana shu yoshlikda daryolarning ichida mana shunaqa suv bo'yida shunaqa qilib yurardik. Shunaqa gaplar. Endi hozir qum ortishni jarayonini ko'rsatamiz. Qanaqa ortishdi? Velosiped bilan kelganmiz. Daryoning ichi yomon issiq, dahshat. Atak lekin shamol bo'lib turibdi, shamol. Shu shamol bo'lmasa agar ishlab bo'lmaydi daryo ichida. Bizni kuzatishga davom eting yana dalshi. Do'stlar, mana zil keldi, boshladik. Qum ortishni boshladik, mana birinchi pochinni boshladi. Xudo xolasa jarayonni ko'rsataveramiz. Do'stlar, mana anchagina ortib qo'ydik. Hech gapmi? Yaqinlashib qoldi. Intra. Bortni tushiramizmi endi? Albatta. Mana yaqinlashib qoldi, ozgina qoldi. Xudo xolasa bir 20 minutda tugatamiz inshaalloh. Mana daryo. Pul topish ham oson emas. Mana shunaqa mashaqqatli joyi bor. Lekin mana shu qiynalib topgan pul har doim mana shunaqa shirin bo'lib odamlarga juda ham huzur baxsh etadi shu halol mehnat. Va nihoyat bo'ldi mana o'rtoqlar, ortib bo'ldik. Endi navbat toshga. Xudo xolasa toshni yig'amiz. Tosh mana yig'ib qo'yganmiz ozgina. Toshni yig'amiz. Toshga yana bitta kontent bo'ladi, xudo xolasa. O'rtoqlar, mana bo'ldi, tugatdik. Kimda agar masalan shkaturka, qum yoki tosh kerak bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilasizlar. Surxondaryo viloyati Uzun tumani Qizilsharq degan joydan bu zil. Mana shu nomerga telefon qilasizlar. Shkaturka, qum yoki tosh yoki tuproq bo'lsa, arzonroq olib keladi shu odam, yaxshi odam. Shunga murojaat qilaverasizlar. O'rtoqlar, tugatdik. Mana oldik. 2 soatga 150 ming. Bekor turgandan ko'ra shu foyda. Kam bo'lsa ham kamiga qanoat qilish kerak. Endi Rossiyaga ketgunimizcha ishlab turamiz. Mayda-chuyda qilib, leva qilib, bekorchilikdan xudo bezor.